Ko'zingga qarasang bo'lmaydimi? Manmi, sanmi? Debil. Ha, nima bo'ldi? Mani ko'rgan bola yonimdan keta olmaydi derding-ku. Agar xohlasam, bittada o'zimniki qilib olaman. Agar rostdan bir haftada shu bolani ura olsang, shu telefon senga. A, yo'q, e. Telefonsiz qolib ketmagin yana. Tinchlikmi? Sani ham stopingni bosadigani chiqibdi-yu, ja karillerding. Agar xohlasam, bir haftada o'zimniki qilib olaman. Agar shu qizni rostdan o'zingniki qila olsang, mana bitta ming saniki. Agar rostdan ham shu ishni qila olsang, mana ming saniyman. Mani qo'limdan kelmaydigan ishni o'zi yo'q. Billa, qaqqarab chiqyapti. Kelerim ko'chalarda mag'adin. Qiz meni ko'rmay durib yomonlaydi ko'rsak. Qaqqarab chiqyapsa, haydashni bilsang haydamaysanmi? Och oynani. Yana sanmi? Yo'l berishni bilish kerak odam. Kecha sen bilan g'alati holatda tanishdik. Ketdik kofega, gaplashib olamiz. Bo'pti. Faqat shu yerda men to'lamayman. Sokin kechada yulduzlar guvohdek, esar shamol ham meni tinglagandek, go'yo sirlarim senga yetkazgandek, sevgilim sen. Mani qizlarning yoniga tashlab qo'ya olasizmi? Mayli, xo'p. Keyin faqat bir soatlardan keyin mani mashinamga yana tashlab qo'yishingiz kerak. Bilasiz-ku mashinam qolib ketganini. Bo'pti, xo'p, ketdi. Men senlarga nima degandim? Bir deganda o'riyman. Qani, telefonni cho'zgin. A bir marta olib kelib qo'ydi degani o'raldi degani emas u. Bo'pti. Hozir yana keladi-yu, o'zinglar ko'rasizlar. Ishlarni yuritamiz Nokia'da bir kun uya boraman patoni. Ha? Tinchlikmi? Kechadan beri yo'qsan. Yo nima, eplolmay siqilib qoldingmi? Nima deyapsan? Mana buni ko'r. Hech nima qilibdi? Bitta mana shu rasmga ishonadi deb o'ylayapsanmi? Hali vaqt bor-u, to'g'rimi? Xo'p, Iting bo'ling, men uni hozir oldiga o'tishim kerak. Bo'pti. So'rlaysan hali shu kungacha ey bir marta otmag'an. Shunaqa qilib ertaga ложаga chiqyapmizmi qizlar? Bo'ldi. Qaranglar, mana qilyapti. O'zinglar eshitasizlar. Allo. Men keldim, chiqasanmi? Men hozir 15 minutda chiqaman. Qanaqa 15 minut? 2 minut. Chiqsang chiq, bo'lmasa ketaman. 10 minutda chiqaman, bo'ldi. Bo'pti qizlar, charchamanglar, ertaga ko'rishamiz. Qattasan, ko'rishib olishimiz kerak. Ha, tinchlikmi? Kelganingda bilasan, lokatsiya tashlab qo'ydim. Bo'pti. Menga qara, narxing nechi pul? Tushunmadim. Nima deyapsan? Men o'rtoqlarim bilan sport o'ynaganman. San debilni o'rashim kerak. Sportda nikak yutqizolmayman. Shunda sen ham sport o'ynagan bo'lsanmi? Shunda ikkalamiz ham sport o'ynaganmiz. Bo'pti, menda bitta plan bor, o'shani qilamiz. Men keldim, qattasan? Hozir 15 minut qoldi, kelaman. Tushunmadim, hazillashyapsanmi sen? Vahima qilmang. To'g'ringizga qarasangiz. Qattasan, ko'rishib olishimiz kerak. Nima? Yana o'yin qilmoqchimisan? Yo'q, sen bilan gaplashadigan gap bor. Bo'pti. Xo'p. Nima gaping bor edi? Ke, hammasini yig'ishtirib, подружески gaplashaylik. Bo'pti. O'zimni ham jonimga tegandi. Faqat bu narsa boshqa qaytarilishini xohlamayman. Xo'p, yur ozgincha aylanamiz. Mayli. Güzelliği iddialı, düşemez hiç dillerden. Bir de bunun farkında, büyülendim izlerken. Bebeğim ben korurum seni, geçeriz tüm şehrin üstünden. Sen benim şarkımsın, sıkılmam hiç dinlerken. Asad, уже kech bo'lib qoldi. Men uyga ketishim kerak. To'xtab tur. Seni yaxshi ko'raman. Menga yoqasan. To'g'risini aytsam, siz ham menga yoqasiz. Keyin unda ertaga ZAGSga ariza beramiz. Shoshib qo'ymaymiz-am? Hali manimcha bor. Cho'zib nima qilamiz? Baribir bo'ladigan ishi tezroq bo'lgani yaxshi-yu. Gittim baş edemedim. Aytar bo'lsam senga, ey yor, yurak to'la muhabbat bor. Meni shunday takror takror sev. Joning berib, boring berib, dilda yotgan zoring berib, meni har kun yo'qlab kelib sev. Telefonni olib keldingmi ishqilib? Да, mana hech narsa emas u menga. Mana bu pulni o'zingnikiga qo'shib berib yuborarsan. Siz Atabayeva Sevinch Uzoqov Asadbekka turmushga chiqishga rozimisiz? Roziman. Siz Uzoqov Asadbek Atabayeva Sevinch bilan turmush qurishga rozimisiz? Albatta, yo'q. Seni sevdiğimi cümle alem gördü. Çok iyi oyuncusun, yoksa ben mi kördüm? Sevdiğim kız hala yaşıyor, evet ama Mana bitta ровно 2000. Eplading, мужик. Buni sallaga isbotlash uchun qilmadim. O'zim uchun kerak edi. Charchama.